Yo, barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan har doimgidek Rahmon o'z kanali. Sizlar so'ragan o'sha Ender Dragon videosi chiqyapti. Obunachilar, bugungi videomizda bizlar Ender Dragonni o'ldiramiz. Lekin uni oddiy qilib o'ldirmaymiz. Har xil modlar, har xil maxluqotlar bilan o'ldiramiz. Va biz cheksizda paydo bo'ldik. Juda yaxshi. O'zim cheksiz qilib qo'yganman. Hech qanaqa bir noqon, hech qanaqa bir nojo'ya joyi yo'q deb o'ylayman. Ili bizada hozir eng kerakli bo'ladigan mana bu. Ili keyingisi, undan so'nggisi bizaga eng kerakli bo'ladigan qani u romkasi bo'lishi kerak edi o'sha yerda. Hozir romkasini topaylik-da. Romka. Chunki romkasi ajin ursin. Zarur paytda topilmaydi. Romka, Ender romka, Ender Dragon romkasi. Tepaga yozsam ham bo'lardi shuni. Jin. O'zi inglizcha nomi nima? Ender Dragon romkasi inglizcha nomi. Kimda kim inglizcha nomini bilsa yozib qoldirsin. Men ko'rsatmagunimcha Ender Dragon romkasini davay yozib qoldiringlar. Yozinglarmi albatta? Bo'lmasam ko'rsataman. Nima? Predmet. Portal cry. Ha, portalning cry. Shunchaki cry portal. Endi manimcha ruschami, manimcha deman. Ender Dragon ham portal deganida bu portalni ish qilib shu, nima bo'lsa shu. Zayba tashlamasin. Endiga olib boruvchi portal degani manimcha, to'g'rimi? Manimcha to'g'ri tarjima qildim. Yo'q, yaxshi. Davay tushamiz. Hech narsa bo'lmaganda ko'zingizni sezaveringlar. Hech narsa bo'lmaydi. Davay. Endiga boramiz, endiga bordik. Davay qani. Qani nima bo'ladi? O. Hech narsa bo'lgani yo'q. Go, juda zo'r u. Endiga zo'r. Juda yaxshi. Bratishkam. Sen juda yaxshisan. Sen bugun juda yaxshisan. Bunday aytamiz. Da. Ender Dragon o'ldirishdan oldin biz kichkina ko'ngilxushlik qilib olamiz. Uy. Yo'q, men tegmadim-ku hali. Ana bir yes. Ya bana. Ana ha yana. Yes. Macala. Macala. Senga. Majallat. Tatib ko'r. Tush. Xo'sh, portla. Kallangga qo'yar. Ma portla sana. Sana portla. Sana portla. Bo'ldi, tamom. Biz eng kuchli analardan yo'qmi? Bizada hozircha ko'payib kuchaytiradiganimiz kuchaytiruvchi kerakda bizga to'g'rimi? Kuchaytiruvchi narsadan qayerda qolib ketdi? Kuchaytiradigan shu-da, ha mana. Topib oldimmi seni? Yamilamay o'taman deganda topib oldimmi seni? Endi Dragon boshimi bu? Ha, endi Dragon boshi. Endi Dragon boshini kiyib olamiz. Bo'ldi, tamom. Hech qaysini xalaqit bermaysan, tushundingmi menga? Qissam o'ynama. Yo'q. Menimcha mana shunisini kerak deb eshitganman obunachilar. Lekin so'z bilmayman bu kerak ekanligiga. Lekin eshitganman shu narsani. Nima? Hozir hech narsa kerak emas. Qilichdan tashqari hech narsa kerak emas. Bu kerak. Bu kerak. Bu, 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 bu. Yaxshi. Endi shunaqa qurilardi yoki yo'q, buni to'g'ri qurdimmi? Mayli, bunday qilib qo'yamiz. Bunday qilamiz ham, bo'ldi. Qilamiz. Kayf bo'lyapti o'ziga yoki shuncha ko'rsatami? U o'ziga har bo'layotgan ekan obunachilar. Oh my god. Zo'r qilib yubordik-ku biza. O. Bu ana. Bunga kiramiz, buni bosamiz. Oh my god. Bunga qaranglar. Ostrota. Ostrota nima degani? Kimdir yozib ketinglar albatta ostrotani. Biladi, lekin menimcha yaxshi biladi. To'g'rimi? Qachondan beri nol yo'qdi-ku. Qani, kallasi ko'ramiz. Oh my god, shu jonni olib tashladi. Ne bilan shu jon chekib tashladi-ku, ikkita. O'zi shundaymidi? Hozir biz bilamizda. Nima deshyapti? Bratishkam, yeb qolasan-da borku. Bizga hozir eng kerakli bo'ladigani mana shu yerdan hech narsa kerak emas. Shunchaki nima bu xolos. Kelish bilan shunga yoriladimi dedilar. Bu jon beradigan ekan buning. Mayli, mayli ko'ramiz. Ya. Yema. Jinarson qilichim o'rniga olibman, voy. Jallat. Qilichim o'rniga olibman. Jinarson. O'yinni ham ko'tiga tiqdim. Men dasajniyalar qaysi bo'ldi? Bu nobosnay kara nima nobosnay kara li dobicha. Menimcha mana bu yaxshiroq. Yoki no Bratishkam kechi seni birda omadli do'sting kutib turibdi. Shunchalik omadliki, hatto seni o'ldirib olishga ham qurbi yetadigan do'sting. Eng qiyini ana shuni o'ldirish. Shundan qiyin yo'q. İşte shunday qilib uraveramiz. Nima to'xtamaysan bir joyda, jallat? Zaybal tashlading-ku. Davay bir joyda to'xta. Yo'q, ko'tingga turib ketdi. Jinursin ey. To'xta dedim. Qahrim o'chamayman. Nima uchaman, uchalaman dedim. Yer uchaman. Jinursin ey, zaybol tashlading Zaynab. Albatta bundan oldingi videoda obunachilar men aytib qo'yganman, bu Minecraftni o'ynayotganimizda men hozir o'ynayotganim eski versiyasi. Mis yo'q bunda. Mis yo'q versiyasi bu. Bunda ham mis bor. Mis bor, yana batta kelsa bo'ldi, tamom. Obunachilar, tamom. Men qochasizlar desangiz, hozir kallasiga urib sizlarga ko'rsatish uchun videoga yorqinroq qilish uchun. Qaysi tarafdan kelasan? Ilojin ursin. Kallangga qattig'ing chiqsin seni. Qaysi tarafdan kelasan sen? Diagonal tarafdan. Aytgan challenjlaringiz bajarildi. Ender Dragon o'ldiringlar bizlar. Men jonlida bo'lmasam, sizda o'ldirdim, tamom. Men jonlida 40 marta urinib, 40 marta o'lib, 40 marta tirilib, Zaynab bo'lib ketdim. Videoning kamida eng uzunlari, eng kamida kaltasi aslida 17-18 minut bo'ldi. Uni eng uzunini aytib o'tirmayin, eng uzuni 25 soniya-yu 45 sekundlar bo'lib ketdi. Oho! Zaynab bo'lib ketdim. Agarda oddiy qaroch ketdi. Sizlar bu tuxum olish ko'rsataymi obunachilar? Mabodo sizlar ham Ender Dragonga borib qolsangizlar, tuxumni eng zo'r olishning usuli. Fakkel bormi? Fakkel. Fakkel. Ha, da, mana fakkel. Eng tez yaxshi olishning usuli fakkel takab qo'y. Fakkelni takab qo'yasizlar, sindirasizlar, bo'ldi, tamom. Bo'lmasa sizlar qo'llarda tushadi, tamom, bo'ldi. Ender Dragonning tuxum qo'llaringizda, tamom. Lekin, ana yoqda ochilibdi. Yes. Bu nimaligi kim qiziqayotgan bo'lsa, bu boshqa shu narsa. Buning yamanimiz bor lekin. Nomi bor balaydi shunga. Nomini bilmayman. O'zim suv qani? Suv bilan kirsa tez kiramiz, menimcha. Bo'ldi, kirdikmi? Wow, bo'ldi, kiramiz. Yo'q. Kirmadikmi? Yo, mana kirdik obunachilar. Yes. Yomon emas. Bu yoqdan keldik. Mana obunachilar, bu yerlar ham kelib oldik уже. Keyin qanday qilib yerga qaytasan desanglar, qiyin emas yerga qaytish. Yerga qaytishni shunday orqamizga qaytamiz. Ana bu bloklarni sindirsak yesa bo'ladimi? Yo'q. Shekitimizni qisib, orqamizga qaytganimiz ancha yaxshiroq ekan. Yaxshi. Juda yaxshi. Bir nima qilasiz desangizlar, hozir ko'rasizlar obunachilar. Kema bormi? Kema, qayiq. Qayiq, bratishkalarim, qayiq. Qayiqlardan bizada faqatgina yo'q, qayiq bormi? Nujeli qayiq bormi? Qayiq bor edi-yu. Qayiq. Hozir ko'rsataman sizlarga-da. Qayiq topib beringlar-da. Qayiq qayerda qolib ketdi? Qayig'ingga qayig'im bilan. Qayiq qani? Bo'ldi, tamom, Zaynab tashlamadi. Muncha Zaynab tashladi. Bo'ldi, tamom, o't bu dunyoga. Shunday qilib o'tirsa ham bo'larkan-u. Men nima uni sindirib yotibman, qaysi beri Zaynabdan chiqib bo'ladi. Bu albatta toplamabdi-yu. Bo'libdi, hozir mana narigi dunyoga o't. Ya, kerak emas shu narsa. Ya, kerak emas. O'qishimizdan tushyapmiz. Bo'ldi, tamom. Biz qayerda paydo bo'ldim? Qishlog'imda davay, jalab. Jalla. Tinchitib so'kmoqchi emasdim u gapimni. Shunchalik bo'lmasdan og'zimdan chiqib ketdi, kechirasizlar. Hamma tushunib bo'ldi. Iltimos, faqat qiz bolalar ko'rishni tavsiya bermayman. Qiz bolalar ko'rishga tavsiya bermayman. Qayiq qayerda qolib ketdi? Qayog'ingga qo'yag'im, блядь. Bo'li, hozir bizlar eng zo'r yo'li bor. Bitta mana bunda olamiz va bitta житель tuxum.